İbn Mas'ud radiyallahu anhu'dan rivayet kılınadı. O zat ettiler ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ettiler. Rast güylik yaxşilikke başlaydı. Ve elbette yaxşilik ise cennetke başlaydı. Elbette bir kişi rast gapiradi. Hatta ki Allah'ın huzuru da Siddiq rast güy deyip yazıp koyuladı. Albatta yolg'on buzg'unchiliklarga boshlaydi va albatta buzg'unchilik jahannamga boshlaydi. Albatta bir kishi yolg'on gapiraverib, hattoki Allohning huzurida kazzob deb yozib qo'yiladi deganlar muttafaqun alayh. Endi bu hadisni ba'zi bir sharhlariga to'xtalib o'tamiz azizlar. Demak, Nabiy alayhi salatu vasalom bu hadislarida sidiqni madh qiladilar. Qarang. Birinchi, rost gapirishda o'zini majburlab gapiradi. Yolg'on gapirsammikan, rostini gapirsammikan? Yolg'on gapirsam nima bo'lar ekan, to'g'risini gapirsam nima bo'lar ekan? To'g'risini gapirib qo'ysam, foydadan mahrum bo'lib qolarmikanman? To'g'risini gapirsam, zarar ko'rarmikanman? Deydi, o'ylaydi. Yo'q, kel, rostini gapiray. Alloh yolg'onchilarni yoqtirmaydi. Rost gapiradi. Erta 2 marta rost gapiradi. Indin 3 marta rost gapiradi. Rost gapiraveradi, rost gapiraveradi, gapiraveradi va rostgo'ylik buning xulqi va tabiatiga aylanib qoladi. Ana, rost gapiraveradi, gapiraveradi, hatto Allohning huzurida ham Siddiq deb yozib qo'yiladi. Siddiq mubolag'a sig'asi. Sodiq emas, Siddiq. Siddiq degan o'ta rost gapirguvchi degani. Hech yolg'on gapirmaydigan degani. Bu juda ham katta maqom bu. Qiyomat kunida agar Alloh taoloning huzurida Siddiq deb yozib qo'yilsa, qiyomat kunida Siddiqlar bilan birga tiriladi inshaalloh taolo. Demak, biz bir narsani yaxshi bilishimiz kerak. Har qanday yaxshilikka ham, yomonlikka ham inson odatlanadi. Odatlanish degan narsa bor. Agar siddiqlik, rostgo'ylik bizning odatimiz va bizning go'yoki hech harakatsiz qiladigan xulqimizga aylanib qolsa, bilingki, najot, yaxshilik shunda bo'ladi. Boshqa yaxshiliklar ham xuddi shunday. Misol uchun, Allohni zikr qilib yuradigan odamlar mashinada Allohni zikr qilib yursa, yursa, keyin mashinaga o'tirgan paytda televizor aylanib ketaveradi. Yurganda zikr qilishga odatlansa, yurgandan tili zikrga aylanib ketaveradi. Demak, har qanday yaxshi amalni inson takrorlash natijasida o'zining odatiga aylantirib oladi, unda keyin hech qanaqa mashaqqat qolmaydi. Endi yomonlik buzg'unchilikka boshlaydi, buzg'unchilik jahannamga boshlaydi. Bir kishi yolg'on gapiraverib, gapiraverib Allohning huzurida kazzob, kazib emas, kazzob, o'ta yolg'onchi degani. Kazzob deb yozib qo'yiladi. Ana bu birinchi odam rostgo'ylikni o'ziga odat qilgan edi, bu endi yolg'onchilikni o'ziga odat qiladi. Haligi birinchi odam rostgo'ylik uchun o'zini majburlab, nafsini ustidan g'olib bo'lib, birinchi qiynalib, sekin-sekin-sekin rostgo'y bo'ludi. Lekin yolg'onchilik juda ham oson. Rostgo'y qiynaladi, lekin yolg'onchi qiynalmay yolg'onchi bo'ladi. Chunki nafsning istagida, nafsning tabiatida yolg'onchilik bor, gunohga moyillik bo'ladi. Mana shuning uchun bu hadisdan shunday xulosa olamizki, azizlar, nimani odat qilsa, inson shunga o'rganib qoladi va uning tabiati va xulqiga shu amal o'tib qolgandan keyin o'ylamasdan qiyinchiliksiz yaxshi amalni ham qilib ketaveradi, yomon amalni ham qilib ketaveradi.